sizga hozir payg'ambar alayhissalotu vassalom ro'para kelsa nima qilasiz, duo olasizmi olmaysizmi, yo rasululloh duo qiling deysizmi demaysizmi? Birinchi bo'lib shu gapni aytamiz. Lekin rasul akram alayhissalotu vassalomni biz ko'rmasak-da, u zot hammamiz uchun umumiy duoni qilib qo'yibdilar. Qilganda ham juda qamrovli duo qilgan ekanlar. Xudo yorla qilsin. Rasul akram alayhissalotu vassalomning duolarini olmoqchi bo'lsangiz, eshigi ochiq ekan, yopilmagan. U zot o'tib ketganlar, lekin duolari qiyomatgacha turadi. U duoga erishish uchun ortiqcha mashaqqat ham yo'q oldingidek. Hadislarni ulashing. Ulash ekanda palonchi domlaning gapini ulashyapman demang. Rasul akram alayhissalotu vassalomning so'zlarini ulashyapman men deng. Ana Rasul akram alayhissalotu vassalomning duolarini olmoqchimisiz? Marhamat. U zotning hadislarini ulashing. Yoq tutmasini bosing. Rasulullohning hadislari so'zlansa ketavermang. Alloh rozi bo'lsin, yaxshi ekan deb. Ko'maklashing. Yoq tutmasini bosing. Boshqalar ko'rsin, mana uni bosganda, mana Rasulullohning hadislarini eshitganda yoq tutmasini bosish kerak. Rasulullohning hadisi yoqmasdan nima yoqadi sizga? Qinjin-qinjin o'yin yoqadimi? Bemaza beldan pastdagi hazil yoqadimi? Nima yoqadi? Agar mu'minga Rasulullohning hadisi yoqmasa, unga nima yoqadi? Yoqsin. Yoqarini izhor qiling. Boshqa sizdan o'rganib, o'rniga olib, u ham yoqdi desin. Nusratu Rasulillah, Rasulullohga yordamchi bo'ling. U zot yordamingizga muhtoj emas, lekin siz shu yordam berishga muhtojsiz. Shunday qiling, duo olasiz.